Hammaga salom, sizlar bilan Kristal. Bugun biz bloklarda выживание qilamiz. Buni Dark Play va Jack emas, shu chiqarilgan. Короче, qisqacha aytganda biz chopdik. Qani, go bo'lmasa. Aha, kerak narsa bormi, yo'qmi? Daraxt po'stlog'i bor, kerakmi senga? Ikkisi. Oho, qayoqqa tushib ketdik? Voy. Sandiq bor ekan. Daraxtlarni ekamiz? Senga yedirish uchun olib chiqyapman shuni. Nima bu, bitta saqlanmaydimi? Daraxtlarni birinchi marta ko'rishim staklanmashini. Staklanar ekan-ku. Nima staklanma? Staklanadi, tentak bo'lsin. Hamma versiyada shunaqa. Hattoki alfa versiyada ham bor-ku bu. Ma, movillama. Bu yerga bunaqa. Birinchi qaysi blokka boramiz? Birinchi u toshga borish kerak. Toshga? Toshda nima bor? Loydan keyin tosh keladi-ku. Hozir qara. Obunachi, короче, biz bunaqa qilmoqchimiz. Birinchi ikkita blokka boramiz, bitta seriyada, ikkinchi seriyasida yana ikkita blokka boramiz. Yaxshi. Lekin bunda ikkita blokka dam boramiz. Ha. Go. To'xta. Nima qilamiz hozir? Loy kazdimizmi? Loy kazdab boramizmi? Loydan boshqa yana nima bor bu yerda? Qanaqa blok bor? Birinchi oldimizdagi blokka boramiz. Oxirgi seriyada TNTni portlatamiz. Katta TNTni. Portlata olasam degan savol tug'ilyapti. Ha, portlaydi. Portlasa sening telefoning odob saqlab turaman videoingda. Tez bormaymiz. Nabirga boramiz. Tezroq toshga kuchayishimiz kerak. Yog'ochga boramiz. Hali yog'ochimiz yo'q. Qo'nmadi. Birinchi sen pastdan loy kazda bo'ldi. Tepadan kazdama, tepadan loy kazdama. Yanagi safar daraxtlarimiz o'ssa, biz uy quramiz. Men quraman. Cho'tki bitta uy bo'ladi. Loydan emas, lekin daraxtdan. Men loydan quraman deyapman. Daraxtdan dahshat uy quramiz. Nakovalniga boramizmi? Nakovalni uzoq-ku, yaqinrog'iga boraylik. Kemonoga boramiz. U yoqda bizni monsterlar ko'tarilgan. Monsterlar bor. Monsterlaringni o'zim chakka qilaman, yo'q bo'lib qoladi. Qo'rqadi mendan monsterlaring. To'xta. Sen faqat blok qo'y. Qoch. Bloging bo'lmasa. Blok berib turasan-da, qolmay qolsin menda. A, yo'q, yeta. Menimcha. Yetmasam o'zim yetkazaman. Yetarkan, yetadi. Bo'ldi. Sindir. To'xta. Cho'rni glasa. Shu yerdan nozik. Oh, skeletlar spawneri bor ekan. Qoch. Skeletlar? Ulardan qo'rqasanmi? Men qilichlarimiz yo'q-ku. Spawneri bor deyapman, spawner. Sen qayta tug'ilmaysanmi? Tug'ilasan. Men qara. Ur. Ur shuni o'ldir. O'ldira olmasam. Qara. O'ldirdim. O'ldirdingmi? Sandiqda nimalar bor? Bo'rivachilar tuxumi. Bochkani ham ko'r, men bu yoqdagi ovqat anosi bo'ladi. Daraxtlarni kazsa, daraxtlar bor-ku, shu yerdagi. Dublar, shuni kazdimiz hozir. Yana yondim. Nimalar bor? Nima bor ekan? Bo'rining tuxumi deydim-ku. Uni bochkada. Uni daraxtlarni kazdik. Gavda. Senchi? Nima? Men atrofni o'rganyapman. Sen ham kazsak keyin birga bo'lsak normal bo'ladi. To'xtab tur, sal kuchib bu yerlarni o'rgandik, balkim bu yer sekretlari bordir. Bu yerda sekretlar yo'q, menimcha. Seningcha bo'lsa bu degani menimcha bor degani. Bari o'lsam qayta tirilaman. Hozir daraxtli narsa yasaymiz, keyin toshga borishimiz kerak. Toshga borgandan keyin toshli narsa yasaymiz. Toshli narsadan keyin bu eng chuqur blok deb o'ylayapman men. Men olmosli blokda nima bor ekan? Olmos bo'ladi-da. Lekin kuchliroq monstr bo'ladi. Ha. Men uni o'ldira olaman, sen o'ldira olmasliging mumkin. Aha, endi tepaga chiqsak. Bo'rivachchalar tuxumi bor dedingmi? Sen ham bo'rivachchasan, seni yopib qo'yish kerak. Yopib qo'yaver. Men o'lmayman boshqa. Men umuman o'lganim yo'q videoyingda. Ha, men seni o'ldiraman. Hazil. Men shunday bitta narsalarni bilaman, sen hayron qolib ketasan bular nimaligini bilsang. Nima blok qo'yilmayapti? Qo'yilmayganmi? Eski versiyalarni yomon dahshat yoqtiraman. Ana. Endi toshga boramiz. Bo'qbosh daraxt olmading a? Hech bo'lmasa verstaga oldim. Hech bo'lmasa anavi bor. To'xta. Ko'mirni kovlash kerak. To'xta, bo'lmasa verstag bormi? Bor. Bo'ldi, hozir boraman. Akra makra Ozod kallasiga sakra. Ozod topilsin. O'ziga ma'noda. Minus yap. O, bitta daraxtimiz o'sibdi Ozod. Yaxshi. Yana o'sa tiymasin. Kazibman. Yanagi safar garshokka boramiz. Xo'pmi? Daraxt o'sib turgan. Garshok emas, tuvak. O'zbekchasiga tuvak. Tuvakmi? Nima? Sal o'zbekcha gapir. Garshok. Aha. Siza garshok. Sen skibiti keldi. Ana musiqali Aka, anani qo'y, anani qo'y. Komanda blogim bor ekan. Yo, komanda blokda. Komanda blokda, komanda. Lucky blogim bor ekan. Menga verstak ber, verstak ber. Iltimos. Ko'ting kim kuchligini ko'ramiz. Verstak ber, Ozod. Nima yutib qolding? Qo'ling qara. Avtomat ushlab tursa. Qo'ling avtomat bo'lib qoldi. Ha. Meni nonim bor, senda yo'q. Tushundingmi? Aha. Ikkita narsa senmi ikkalamizga ham? 12 ta qilch yozsin bularga. Meni hozir qayerga borgim kelyapti? Tualetga borgim kelyapti, menimcha. Toshga bor, toshga bor, toshga. Yaxshi, toshga borgim kelayotgan bo'lsa bor. Lekin ana Adliga borishim kerak. Keyin boramiz Adliga. Oxirlarda. Enderman o'ldirgim kelyapti men. Oxirida dinamitni portlatamiz. Oxirida dinamit deding. Endi deyishga haqqim yo'q-da. Toshda eng tez o'sadigan daraxt qaysiligini bilasanmi? Oddiy. Terak. Chincha terak. Birinchi oddiy daraxt o'sdi-ku. Terak o'sadi. Birinchi oddiy daraxt tez o'sdi. Chunki oddiy daraxtni birinchi ekkanmiz. Undan oldinroq ekkanmiz-da. O, men toshgaman, men toshdaman. Men daraxt o'stirdim. To'xta. O'g'it berib. To'xta. Bu yoqqa mening oldimga verstak olib kel. Sal kutib tursang, boraman oldimga. Shu ani pastni hozir toshli qilichlar narsalar yasab olamiz. Keyin ani pastda uni pauqlarning ovozi eshitilyapti. O'sha yoqqa boramiz. Agar sen o'lib qolmasang boramiz. Yo'q. 3ta blokka boramiz, xo'pmi? Ikkinchisida oltinga boramizmi? Hozir shundan keyin. Redstone'ga borgim kelyapti. Keyinroq boramiz Redstone'ga. Hozir oltinga boramiz. Verstak qo'y. Invertar. Seni narsalaringga ham hayron qolyapman. Invertar bitta blok. Turadigan joyda tursin. Yaxshi, kuchayaver. Men qiladigan ishlarim bor. Sen bo'lmasa anaga qurib tur, nima edi? Oltinga qurib tur. To'xtab tur. Ikkita qilcha yasayapman. Mana bittasi tashladim. Kirka yasamadingmi? Kirka yasam, nima temir kirka, topor bo'ldi. Ana tashladim, baxki. Temir debman. Anoli. Nimaga qo'ling yutib yuribsan, menga yoqmayapti. Sen meni qo'limda nima ishing bor? O'zing qo'lingga qarab yur. Keyin gapir. Meni qo'limda sen nima ishing? Ay, ay, u creeper bor ekan. Olmos bor bu yerda. Olmos. Ha, temir bilan olmos bor. Vestiga olib ket, tezlash. Temir bilan olmos deganmi? Ha. Tepaga Tezlash. chiqib ket. Men az bitta, короче, Ko'mirlarni olib turaman. Bitta versta kasiyman. Endi Tepada bor, bekor yog'ochni ketkizma, bloklarni o'tishga kerak bo'ladi. Ikkita кирка yasayapman, ma. Mana bu yerda. Ma, ikkita temir кирка yasam tashladim senga. Tosh кирка de. Ha, tosh кирка. Olib qo'yamanmi? Yo'q. Tosh кирка desang tushunadi-da, temir degandan keyin. Hozir, hozir o'zida olmos olib olamiz. Olmos deb olamiz, ha. Olmos nechtaligi meni qiziqtiryapti Ha, shu. menga ham. Bu yerda bitta кирка ga yetadiganga o'xshab turibdi. Ha. Bor yo'g'i 3 dona olmos. Nechta temiring bor? Menimi? Ha. Kam. Nechta? Olmos. Ikkita. Men. Tashladim oldingga. Aha, hozir olaman. Olmos kazganimizdan keyin videoni tugatamiz. Hov. Yigit, tugatamiz. Tugatsak kerak. Tugatmaymiz. Men hali redstone'ga borganim yo'q. Uy, yana bitta versta kesib qo'yibman. Yasaysan, tinching bo'lgandan keyin men senga. Ey, давай. Men qara, men xonaga boraman. Oltinga boraman, sen redstone'ga borasan. Kimdagi narsalar Kimniki yaxshi narsalar yaxshi chiqsa, shu g'olib. Ha. Redstone har doim yaxshi chiqqan. Attiga 3 ta olmosmi? Ha? Blok kasik. Sakkizta bo'lsinmi? 3 ta. Ko'rinib Bitta turibdi. Кирка yasaymiz. Uni men ishlataman. Men ishlataman. Men. Men. Yaxshi, kimni blogi yaxshi chiqsa, o'shanga bor. O'sha olmos кирка ni oladi. Давай. Bloklarni yaxshilab ol, kerak bo'lsa. Nechta olmos bor edi? Ha, 14 ta olmos, temirimiz bor. Nima yasaymiz? Кирка esa, qilich esa shu bilan ketadi-da hammasi. Aha. Men tepaga chiqishim kerak. Aha, kech bo'ldi. Keyingi anoda uy quramiz. Qismni unga men quraman. Sen uy qurasan, men blokka borib kelaman. Bitta Aha. Sen men qanday uy qurishimni bilmaysan-da. Bilsang lekin hayron qolasan. Normal uy qursa kerak, ha? Men uy qurganmisizlar, chet elga chiqarib yuborgansizlar u. Chetdan qurgansan, chetdan qurgansan deb. Bolalar, qo'rqmanglar. Bu videoda chetimiz o'chik, bitta keep inventory bor-ku, inventar saqlash. U chetga kirmaydi. U chetga kirmaydi. Uni shuni qo'yib qo'yganmiz, bo'ldi. Inventarimiz saqlanib qolsin deb. Chetga kiradigan narsalar, masalan, narsa olsang u chet bo'ladi. Ha, shu narsa olmaymiz biz. Moblar halitdan spam bo'lib boshladi. O redstone'da o'rgimchaklar. O'rgimchak? Nima yasaymiz? Men senga aytdim. A. Ikkita qilich, Bormi? ikkita кирка, keyin Tovuq bilan ikkita shit, keyin. Baby zombini birlashtirsa sen uni yenga olasanmi? Ha? Tovuq bilan baby zombini birlashtirsa. Uh-uh. To'xta, meni men uni yasashim kerak. Topaman. Daraxt yasashim kerak. O'lib qoldi. Battar bu bot. O'lganim yo'q. Verstakka qaytdi. Keyin aniq qilamiz ismini. Shu videoni redstone bilan oltinga boramiz, keyin tugatamiz. Verstakka qaytdi. Nima yasamoqchi edim men? Toshli topor yasamoqchi edim. Men esa toshli qilich kerak. Men aniq Kerak qo'y- o'sibdi mana. Ismi nima? Ana qalay qilib qo'ydim. Nima edi? Ana кирка, temir кирка, keyin ana ismi nima? Qilich. Temir. Endi seni oldiga borish kerak. Qaytib yotsam. Qaytib borishni bilmayapman, tentak. Redstone bloklar bor ekan. Redstone blok? Qizil ishlatadigan. Shexe, menikida ведьма bor ekan. Obsidian. Olmos qilich. Ye, men nima yasadim? Olmos Ketdik. eng kuchli bloklar. Menikida ведьма bormi? Nima bo'la? Ehe, menikida ведьма, zombi, hammasi va skelet o'sha yotyapti. Menga yordam ber. Voy voy voy, chaqmoqdi. Mana shu narsalarga bu yerda bo'lsa, Wow! Bayram bo'lib yotibdi. I men oltin blok qaziyman hozir. Menda oltin blok bor. Va. Menda olmos qilich bor. Hı, tipi bo'ldingmi? Kim meni Sen tipi menga qildi? bo'lding-ku. Men tipi qilmadim. Chiqardingmi bu yerdan? Men senga tipi bo'lmadim. Hech nima qilmadim. Yo'q, bag bo'ldim. Bag bo'ldi. Chiqish kerak. To'xta, men o'lay, men o'lay. Huu. Bang, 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 bang. Respawn. Va creeper, creeper. Ikkita molimiz ham minus. Qo'lingdagi narsani ko'ryapsan. Ko'rdim, olmasi qilishdi. Shexe, dahshat ko'p zombi bor. Bo'pti, hozir akang keldi, hammasini o'zini. E, ketdik, mening oldimga tipi bor. Iltimos. Orqangdan kelayotgan kim? Men anamda zombilar ko'p-da. Qayerda? Mana bu yerdan qurganman. Pastda Bang. qurganmi bu? Qara. Haqiqiy oltin bloklar bor. Qoch, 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 qoch. Skeletni o'ldir, skeletni. Skeletni o'ldir. Skelet. Yaxshi. Yarimta jon, yarimta jon. O'ldirib yubor, iltimos. Spawner. Sindir. Yexi, nimalar bo'lyapti? Bu yerda hech nima yo'qmi? Sen bu qadarga Shuncha kelganimiz befoydami? Hacham ovqat. Shunisiga ham shukur. Keyin oltinlar. Oltin bloklar bor-ku, bu yerga nima oltin qo'yishgan. Mana inventarga kirib ketyapti. Chekka tomon inventar qo'ygansan. Ha. Kel senga temir kirka tashlab berayin. Mah. Bo'pti, men boshqa o'zim blogimga borishim kerak. Tashladim. Bo'ldi, tugatamiz endi. O'zim blogimda redstonelar. Keyingi videoda ko'rishguncha hammaga.